Yoshligimda akamni tarbiyalarini man olganman. Bu ikkovini o'z yo'limga yurg'izolmasam, nima qilib yuribman? Hozir ko'rsataman. Va jiyanlar, Ho! dah kelinglar. Hozir. Ha, tog'a. Mana shu hovli bizaga qoldi. Mana shu o'tlarni o'rish kerak. Faqat zivillab o'rish kerak. Zivillab? Ha, zivillab. Tog'a, qanday o'riladi zivillab? Of, mana bunday o'riladi, jiyan. Gap yo'q, tog'a, gap yo'q. Karol. Qoladi. Aka, tarbiyani berolmabsiz. Tog'angni yeding-ku, jiyan. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda.